Адвокат хизмати чақырды деген екенсіз, сізге қандай жәрдем берсем мүмкін? Мен ерім, ертелеп ішке вахта кетеділ, кешқұрын кеш келеділ, менге мұман вахта ажыратмайды. Тойдан алдын берілген вәделі, вәделі кеше қойылды. Түсінерсен, мен қонуны көріп шығышызды талап қыламын. Сізде етіразларыңыз жоқ па? Хәмме гапы тор. Ayblanuvchi Tursunbayev, siz er-xotin huquqi kodeksining 120-modda, ya'ni xotinga kam e'tibor berish uyda kam bo'lish, 94-modda pul topaman deb 5 ta barmoq og'ziga tiqish hamda yelib yugurish bandlarini buzgan deb topilsin va unga nisbatan 26,784,000 sekund, ya'ni roppa-rosa 1 oy uy qamog'iga xotiniga vaqt ajratish bilan jazolansin. Qaror qat'iy jazo muqarrar, uy va sud yopiq deb e'lon qilinadi. Ana endi adolatli bo'ldi-da. Advokat xizmati so'rashni biznes bilan chaqirgan ekansizlar. Mana erim 24 soat uyda o'tiradi. Ko'chaga chiqmaydi. Erkak kishi degani ko'chaga chiqib pul topib ro'zg'or kelmaydimi? Ey, yanga, bo'ldi-da endi. Nima xohlaysiz o'zingiz? Ha, chiqib ishlasin. Ey, boring.